Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy O'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Bazal Ganglining bilvosita o'tkazuv yo'li. Bugungi darsimizda biz siz bilan aynan mana shu o'tkazuv yo'li haqida gaplashamiz. Avvalgi darslarimizdan sizga ma'lumki, bazal ganglining ikkita o'tkazuv yo'li mavjud: bilvosita va bevosita. Bevosita o'tkazuv yo'li orqali bazal gangli mushaklarni qo'zg'alishini ta'minlasa, bilvosita o'tkazuv yo'li orqali tormozlashni bajaradi. Ya'ni, keraksiz vaqtda yoki xohlamagan vaziyatimizda harakatdan to'xtash yoki harakatlanmaslikni ta'minlab beruvchi tizim bu bazal gangli hisoblanadi. Aytaylik, siz ilk uchrashuvga chiqdingiz va beixtiyor qahvani to'kib yubordingiz. Mana bu vaziyat ayni siz xohlamagan vaziyat hisoblanadi va bu holatda aynan noto'g'ri harakatlanish natijasida qahva to'kib yuborildi. Bu vaziyatlar aslida harakatlanmaslik ma'qul edi. Mana shunday holatlarda, ya'ni siz xohlamagan vaziyatlarda harakatdan to'xtash, ya'ni harakatlanmaslikni ta'minlovchi tizim bu bazal gangli hisoblanadi. Xo'sh, ushbu tizim qanday ishlaydi? Biz bilamizki, bazal gangli ma'lum bir turdagi yadrolardan tashkil topgan. Ularga striatum, ya'ni targ'iltana, substansiya nigra, ya'ni qora modda, globus pallidus interna va eksterna, ya'ni rangpar sharning ichki va tashqi bo'laklari hamda subtalamik yadrodan tashkil topgan. Undan tashqari asosiy qism bu talamus hisoblanadi. Bosh miyadagi ushbu qismning asosiy vazifasi doimiy ravishda harakat po'slog'ini qo'zg'atib turish hisoblanadi. Ushbu talamusni men doimo o'yinqaroq kuchukchaga o'xshataman, ya'ni o'yinqaroq kuchukcha doimiy ravishda harakatlanishni, tartibsizliklar chiqarishni, o'zini egasi bilan o'ynashni, sakrashni va tomorqalarni payhon qilishni yaxshi ko'radi. Aynan talamusni vazifasi ham doimiy ravishda harakat poslog'ini qo'zg'ash va bu orqali harakat poslog'i orqa miyaga impuls jo'natadi hamda mushaklarni harakatga keltiradi. Ya'ni oddiy insonlar bilan salomlashishimiz, qahva ichishimiz yoki bo'lmasa ovqatlanishimizdagi bajariluvchi harakatlar aynan mana shu tizim orqali o'z vazifasini bajaradi. Xo'sh, ushbu holatda qanday qilib harakatlanishdan to'xtashimiz mumkin? Ya'ni harakatni oldini qanday qilib olamiz? Bu vaziyatda aynan bizni kuchukchamizni bo'yin bog'i orqali qattiqroq tortishimiz kerak bo'ladi. Tabiiy ravishda avvalgi darslarimizda aytgan edikki, tabiiy ravishda ushbu kuchukchani bo'yin bog'ini bog'lab qo'yuvchi tizim bosh miyamizda mavjud. Ushbu tizim globus pallidus hisoblanadi. Ya'ni globus pallidus talamusning bo'yin bog'i desak ham bo'ladi. Xo'sh, ushbu tizim qanday ishlaydi? Demak, globus pallidus bo'yin bog' vazifasini bajarishida asosan tormozlovchi, ya'ni ingibirlovchi ta'sir ko'rsatishi bilan namoyon bo'ladi. Globus pallidusning talamusga ingibirlovchi ta'siri natijasida ushbu jarayon ro'y beradi, ya'ni globus pallidusdan neyronlar maxsus GAMK, ya'ni gamma aminomoy kislota neyromediatorlarni chiqarish orqali talamusni doimiy ravishda tormozlab turadi. Xo'sh, ushbu jarayonni qanday amalga oshiradi? Aytaylik, bizda biror bir harakatni bajarish kerak emas, ya'ni harakatdan to'xtash buyrug'i berildi. Ushbu buyruqni albatta harakat poslog'i, ya'ni bosh miyaning harakat markazi jo'natadi. Va ushbu impulsni striatum, ya'ni targ'iltana qabul qilib oladi. Bu vaziyatda striatum faol holatga o'tadi. Striatumning asosiy vazifalaridan biri bu globus pallidus externa, ya'ni tashqi rangpar sharni ingibirlash hisoblanadi. Ya'ni striatumning faollashuvi natijasida globus pallidus externa ingibirlanadi, ya'ni tormozlanadi. Bu holatda esa globus pallidusning o'z funksiyasi susayadi. Uning funksiyasi qanday edi? Globus pallidus externaning asosiy funksiyasi subtalamik yadroni ingibirlash hisoblanadi. Agar biz globus pallidus externani ingibirlasak, uni funksiyasi pasayishini ko'rishimiz mumkin. Bu holatda endi subtalamik yadroning tormozlanishi kamayadi, ya'ni mana bu ingibirlanish funksiyasi susayadi. Natijada subtalamik yadroda faollashuv yuzaga keladi. Uning faollashuvi natijasida esa asosiy vazifalardan biri hisoblangan globus pallidus internani aktivlash hisoblanadi.
Ya'ni u o'zidan glutamat neyromediatorlarni ajratib chiqaradi. Bu orqali globus pallidus interna faollashadi, ya'ni qo'zg'aladi. Uning asosiy vazifasi nima edi? Uning asosiy vazifasi tormozlovchi ta'sir ko'rsatish. Ya'ni GAM ishlab chiqaradi va talamusni ingibirlaydi. Va natijada talamusni ingibirlanishi o'yinda harakat poslog'ini qo'zg'atmasligiga, bu natijada esa mushaklarni qisqarmasligi va harakat yuzaga kelmasligiga sabab bo'ladi. Aynan mana shu yo'l orqali biz globus pallidus orqali talamusga xayoliy bo'yinbog' taqishimiz mumkin va ushbu yo'l orqali bo'yinbog'ni qattiqroq qisishimiz va talamusni harakatdan to'xtatishimiz, ya'ni tormozlashimiz mumkin bo'ladi. Ammo ayrim bir vaziyatlar borki, biz avvalgi darslarimiz orqali aytgan edikki, bo'yinbog'ni moslashuvchanlik funksiyasi mavjud, ya'ni kerakli vaqtda tezroq harakatlanish yoki sekinroq harakatlanish va qisqa vaqt ichida turli xil harakatlarni o'zgartirish vazifalari ham mavjud. Xo'sh, agar bizga talamusni qo'zg'atuvchi funksiyasi kerak bo'lib qolsa-chi, ya'ni u orqali mushaklarni harakatlantirishimiz kerak bo'lsa-chi, bu holatda qanday qilib ushbu o'tkazuv yo'llarini o'zgartiramiz? Keling, mana shu haqida ko'rib chiqsak. Bizda bazal ganglining turli tuman yadrolari mavjud. Ulardan biri subtalamik yadro. Subtalamik yadroning yana bir vazifasi substansiya nigra, ya'ni qora moddani aktivlash, ya'ni stimullash hisoblanadi. Substansiya nigraning aktivlanishi natijasida u o'zidagi maxsus neyronlar bilan striatum orqali bog'langan bo'ladi va bu neyronlar striatumda dopamin neyromediatorlarni ajratib chiqaradi. Ushbu dopamin neyromediatorlari striatumdagi D2 retseptorlari bilan bog'langan bo'ladi. D2, ya'ni dopamin 2 retseptorlari bilan bog'langan bo'ladi. Ushbu retseptorlar orqali dopamin neyromediatorlarining bog'lanishi ushbu neyronning aktivlanishiga olib keladi. Uning aktivlanishi natijasida esa striatumdan globus pallidus externaga boruvchi neyronlarning faoliyati ingibirlanadi. Natijada bu yerdan GAMK ajratib chiqarilishi va globus pallidusning tormozlovchi ta'siri ingibirlanib qoladi. Endi globus pallidus faol holatda. Uning asosiy vazifasi subtalamik yadroni ingibirlash edi. Avvalgi holatda ko'rib turgan edikki, striatum aktivlanishi natijasida globus pallidusni ingibirlagan edi. Bu holatda esa substansiya nigra o'zidan dopamin neyromediatorlarni ajratib chiqardi va dopamin retseptorlari bilan bog'landi. Bu holatda esa striatumdan globus pallidus externaga boruvchi neyronning funksiyasi ingibirlandi. Natijada globus pallidus aktiv holatga o'tdi va uning aktiv holatdagi asosiy vazifasi subtalamik yadroni ingibirlash edi. Uni ingibirlanishi natijasida subtalamik yadroni globus pallidus internani faollashtirish funksiyasi birozgina susayadi. Ya'ni susayadi. Natijada globus pallidus internani talamusni ingibirlash funksiyasi ham birozgina susayadi, ya'ni kam miqdorda GAMK ajratib chiqaradi. Va buni holatini biz tasviriy holatda kuchukchaning bo'yinbog'i birozgina bo'shatildi deb tasavvur qilsak bo'ladi. Natijada talamus birozgina aktiv holatga o'tadi va harakat poslog'ini qo'zg'atadi. Harakat poslog'ining qo'zg'alishi natijasida esa o'z navbatida orqa miya orqali mushaklarni stimullanishi yuz beradi. Va ko'rib turganingizdek, kerakli vaqtda xohishga ko'ra, vaziyatga qarab biz talamusni bo'yinbog'ini birozgina bo'shatishimiz va uni faollashishiga sabab bo'lishimiz mumkin. Bu vaziyatda asosiy rolni substansiya nigra bajardi, ya'ni uning faollashuvi natijasida dopamin neyromediatorlar ajratib chiqarildi va u dopamin retseptorlari bilan bog'landi va quyida sanab o'tgan holatlarimiz yuz berdi. Substansiya nigra juda ham aqlli tizim hisoblanadi. U kerakli vaqtda harakatlanishni va keraksiz vaqtda harakatdan to'xtashni biladi. Va natijada agar bizda harakat yetarlicha bajarilgan bo'lsa, u subtalamik yadroni o'zini ingibirlashi mumkin. Natijada substansiya nigradan subtalamik yadroga qarab neyronlar o'tgan bo'ladi va u orqali GAMK ajralishi natijasida subtalamik yadro ingibirlanadi. Natijada quyidagi bilvosita o'tkazuv yo'li susayadi va globus pallidus internani talamusni bo'yinbog'ini qattiqroq bog'lash funksiyasi yuzaga keladi.
Demak, ko'rib turganingizdek, bazal ganglining bilvosita o'tkazuv yo'li orqali biz kerakli vaqtda mushaklarni harakatga keltirishimiz yoki keraksiz vaqtda ularni to'xtatishimiz mumkin ekan. Buni asosiy ikki xil yo'l bilan amalga oshirdik. Demak, birinchisi bu harakat po'slog'ining qo'zg'alishi natijasida striatum, ya'ni targ'iltana faollashdi. Striatumning faollashuvi natijasida globus pallidus externi ingibirlandi. Uning tormozlashi natijasida globus pallidus externi o'zini tormozlovchi ta'siri susaydi. Natijada subtalamik yadro faollashdi va u globus pallidus internani qo'zg'atdi. Uning qo'zg'alishi natijasida esa talamus ingibirlandi. Va harakat bajarilmadi. Keraksiz harakat to'xtaldi. Agar bizga birozgina harakat kerak bo'lsa-chi? U holatda subtalamik yadro substansiya nigrani faoliyatini kuchaytirdi va uning natijasida dopamin neuromediatorlari ajraldi va u striatumdagi dopamin retseptorlari bilan bog'landi. Uning natijasida esa globus pallidusni ingibirlovchi ta'sir susaydi va natijada globus pallidus faol holatda qoldi. Va globus pallidusning o'zining asosiy vazifasi subtalamik yadroni ingibirlash edi. Natijada subtalamik yadroning ingibirlanishi uni globus pallidusni qo'zg'atuvchi ta'siri kamayishiga olib keldi. Natijada globus pallidus internani talamusga jo'natuvchi ingibirlovchi ta'sir birozgina susaydi. Natijada talamus birozgina faollashdi va harakat po'slog'iga qo'zg'atuvchi ta'sir ko'rsatdi va harakat po'slog'ining stimul berishi natijasida esa mushaklar harakatga keldi. Bu bizda bazal ganglining bilvosita o'tkazuv yo'li haqidagi ma'lumotlar edi.